foydali video qilishda davom etamiz. Bugungi videomiz juda ko'pchilik aka-uka, opa-singillarimiz telefon oladi uyda katta onaxonlarga, otaxonlarga, yo'q bo'lsam o'ziga ham Android sistemadagi hozir yangi versiyalarda shunaqa bittali bo'lib qolgan. Pastda oldin bilsanglar 3 tali tugma bo'lardi, sensorli. Hozirga kelib bittali bo'lib qolgan. Shuni juda ko'pchilik klientlarimizdan olib keladi, to'lab bering deb. Endi hozir telefonni olib kelishga hojat qolmadi, chunki bu videodan keyin hamma osongina o'tkazib olishi mumkin shu 3 tali tugmalikka. Birinchi bo'lib nastroykaga kiramiz va pastroqqa tushganimizda qo'shimcha sozlamalarga kiramiz va pastga tushganimizda to'liq ekran degan joyga bosamiz. To'liq ekranga bosganda shunday rабочий stol ochiladi, ishorali va tugmali. Tugmalikka o'tkazganimizdan keyin ko'rib turganingizdek, xudo xolasa telefonimizning monitorida shunaqa 3 ta tugmali paydo bo'ladi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa xursand bo'lamiz. Arzimagan kichkinagina mehnatimizni qadrlab yurachan ezib qo'yganingiz uchun rahmat va bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizni qanaqadir telefon sohasida nastroykasidami muammo bo'ladigan bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videoda inshaalloh muammosini yechgan holatda video qo'yishga harakat qilamiz.